Assalomu alaykum, hurmatli bilimdonlar, sizlar bilan biz tanaffuslardan keyin keyingi mavzularimizni bir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Uning uchun biz sizlar uchun Kremoviy bir kitobini tugatgandan xabaringiz bor. Undagi 5 ta zamonni bir-biri bilan gaplarni o'tkazish orqali yaxshi ajratib olishni strukturalarini o'rgataman. Uning uchun bizda mana bu 5 ta zamonni formulasi va unda ishlatilishi mumkin bo'lgan signal so'zlar, ya'ni time wordslarni berib o'taman. Present simple, birinchi o'tgan zamonlarimizdan bir xabaringiz bor. Direct gapda he, she, it bo'lganda harakatga hissa qo'shiladi va qolgan vaqtlarda harakatni o'zi ishlatiladi. Inkor gapda don't, doesn't, ya'ni do not, does not so'zlarini ishlatganimizdan keyin harakatni o'zi kelishini bilasiz. Savolda, so'roq gapda do, does bilan boshlanadi va harakatni shaxsdan keyin o'zini ishlatishimiz bilasiz. Va bunday savollarga yes, no, do bilan berilganda do bilan, does bilan berilganda does bilan javob qaytarishimizni bilasiz. Unda siz A va B signal so'zlari holatida ishlatardik. Xabaringiz bo'lsa, A dagilari gapning o'rtasida keladi. Egadan keyin asosiy fe'ldan oldin, darak gapdan, inkor gapda yo yordamchi fe'ldan keyin asosiy fe'ldan oldin keladi. So'roq gapda ham shaxsdan keyin va asosiy fe'ldan oldin keladi. B dagilari esa gapning oxirida kelishini biz sizga o'rgatganmiz. Va undan keyingi zamonimiz bu past simple bo'lib, noto'g'ri fe'llar jadvalida noto'g'ri fe'llarning ikkinchi qatordagisi ikkinchi shaklni ishlatamiz. Agar noto'g'ri fe'llar jadvalda bo'lmasa, demak u to'g'ri fe'l. To'g'ri fe'llarga biz ed qo'shimchasi qo'shish orqali yasar edik darak gapni. Inkor gapda esa did not kelar edi. Didn't, ya'ni qisqartmasiga didn't kelgan paytda harakatimiz birinchi shakliga qaytardi. So'roq gapda esa did oldinga o'tardi va harakatning birinchi shaklini ishlatardik so'roq gapda ham. Va xuddi shunday did bilan savol berilgani uchun javobi ham did bilan qaytariladi. Yes, no shaklda. Va uni tagida sizlarga men signal so'zlarini ko'rsatganman. Yesterday, lastly so'zlar, egoli so'zlar, hamda bironta yil yoki masalan when I was young, when I was child, when I was 7 kabi yoki he was, she was, they were shakllarda ishlatilishi mumkin. Va future simple-da bilsangiz, agar will degan yordamchi fe'l bo'lar edi, willdan keyin harakatning o'zi keladi va willga not qo'shamiz inkor shaklida. So'roq gapda will oldinga o'tadi, will bilan savol berilganda javob ham will yoki want bilan qaytariladi yes no shaklda. Bu zamonda ham o'zining signal so'zlari bor. Tomorrow, ertaga degani next, next day, next week, next Sunday, next summer, in, dan keyin degani in an hour, in 2 days, in 3 years, in 2 weeks, yoki soon, tez orada degan signal so'zlari bor. Kelasi zamon o'ziga yarasha qoidalari bor. Men endi har bitta qoidasiga to'xtalib o'tmoqchi emasman. Sizlarga men faqat bu zamondan u zamonga gaplar o'tishni o'rgataman. Demak, 3 ta simple zamonni men sizlarga o'rgatganman. Va undan keyin present continuous degan zamonda o'tganmiz. Bu eng oson zamonlardan biri. M is A dan keyin harakatga ing qo'shimchasi qo'shish orqali yasaymiz darak gapni. Inkor gapda M is A ga not qo'shimchasi qo'shasiz, ing shakli o'zgarmaydi. Savolda esa M is R oldinga o'tadi va unday savollarga biz yes, no, M is A shaklida javob qaytaramiz. Signal so'zlar now, at the moment, at present, tonight, today degan signal so'zlar orqali biz present continuous yasaymiz. Ayni vaqtda bo'layotgan harakatlar, shu kunlarda bo'layotgan harakatlar yoki kelasi zamonda shaxsiy rejalarni amalga oshirish mana shu zamonga xos edi. Va undan keyin present perfect 5-chi zamonimiz bu hozirgi tugalmagan zamon bo'lib, uni biz have, has va uni orqasidan noto'g'ri fe'llarning 3-chi shakli yoki to'g'ri fe'l bo'lsa ed qo'shimchasi qo'shish orqali yasaymiz darak gapni. Inkor gapda have not, has not va so 3-chi shakli turadi ed qo'shimchasi. So'roq gapda have, has boshiga o'tadi. Bunday savollarga biz yes, no, have, has bilan savol berganda javob ham have, has, haven't, hasn't deb javob qaytariladi. Uni ham signal so'zlari anchagina already, just, yet, for, since, how long, recently, so far, ever, never degan signal so'zlari bor edi. Mana bu 3 ta zamonni men sizlarga hurmatli o'quvchilar 5 ta zamonni o'tganman. Present, demak, Kremoviy kitobini 5 ta zamondan iborat ekanligini siz bilasiz. Ana endi qanday qilib biz bitta gapni har bitta formada qo'yish orqali zamonlarni ajratib borishimiz mumkinligini kuzatib boring. Marhamat. Ana endi sizlar bilan biz ushbu 5 ta zamonda gaplarni bir-bir bilan qanday o'zgarishlar sodir bo'lishini ushbu namunada ko'rib chiqamiz. Masalan, he plays football every week. U har hafta futbol o'ynaydi degan gapni bilib turibsizki, present simple turibdi. Demak, he bo'lgani uchun plays qo'shimchasi qo'shilyapti. Inkor gapga aylantirganimizda don't, doesn't shaklimizni boya tushuntirdim. He doesn't play football every week. U har hafta futbol o'ynamaydi. Demak, doesn't bo'lganda plays so'zimiz play so'ziga o'zgardi. Xuddi shu narsani so'roq gapga aylantiryapman. Does he play football every week? U har hafta futbol o'ynaydimi? Ko'rib turibsiz, he bo'lgani uchun does ishlatyapman. Bu yerdagi play so'zi yana play bo'lib qoldi. Ushbu savolga yes he does, no he doesn't shaklida javob beryapman. Does bilan savol berilganda does bilan javob qaytarilyapti.
Ana endi ko'rib turibsizki, signal so'zlar tagiga chizib qo'yganman. Xuddi shu narsani men o'tgan zamonga o'zgartirganimda almashtiraman va harakatga qarab. Demak, he plays football so'zi o'tgan zamonda he played football bo'ldi. Every week so'zi last weekga o'zgardi. Nimaga ing qo'shimchasi qo'shdim? Sababi play o'ynamoq so'zi to'g'ri fe'l. Agar uni o'rnida siz noto'g'ri fe'l ishlatganingizda, uni noto'g'ri fe'lni ikkinchi qatorga ishlatgan bo'lardingiz. Inkor gapda he played football emas, he did not play football last week. U o'tgan hafta futbol o'ynagani yo'q. So'roq gapda did he play football last week? U o'tgan hafta futbol o'ynadimi? Ko'rib turganingizdek, played so'zimiz direkt inkor bilan so'roq gapda play so'zi o'zgarmoqda. Ed qo'shimchasi tushib qoladi, sababi didn't va did so'zlari ishlatilgani hisobiga. Did he deb boshlangan javobi ham yes he did, no he didn't deb javob berildi. Ana endi xuddi shu gapni future simple da ko'rinishi qanday bo'ladi? He will play football next week. U keyingi haftalar futbol o'ynab qolishi mumkin. Taxmin qilyapman. Kelasi zamon haqida will ishlataman. Ana endi xuddi shu narsaga not qo'shimcha qo'shsam u inkor gap bo'ladi. Demak, last week so'zimiz next weekga o'zgardi, ko'rib turibsiz. Demak, he will play football next week. He will not play football next week. Not qo'shimchasi qo'shildim, bo'lish sizga aylandi. Will oldinga o'tkazdirdim. Will he play football next week? U keyingi hafta futbol o'ynash mumkinmi? Yes, he will. No, he won't. Deb javob berishimiz mumkin bo'ladi. Demak, uchta zamondagi simple ko'rib chiqdik. Ana endi continuousda, present continuousda am, is, are, ing qo'shimchasi qo'shiladi, signal so'zlari almashadi. Demak, he plays football emas, he is playing football now. U hozir futbol o'ynayaptiga o'zgardi. He is not playing football now. U hozir futbol o'ynamayapti. He is the teskarisi is he bo'ladi. So'roq gap shaklida. Is he playing football now? U hozir futbol o'ynayaptimi? Is he deb boshlangani uchun yes he is, no he isn't shaklida javob beriladi. Ko'rib turibsizki, demak, every week, last week, next week so'zlarini olib tashlab, men o'rniga now so'zini qo'ydim. Har bir zamonda o'zining signal so'zini ishlataman. Ana endi, demak, continuousdagi shaklni ko'rinishini bilib oldik. Ana endi perfectda qanday o'zgaradi? Perfectda sizga boya aytdim, have has bilan fe'lning 3-chi shakli yoki noto'g'ri fe'l bo'lganda id, to'g'ri fe'l bo'lganda esa id qo'shimcha qo'shilishini tushuntirdim va signal so'zlari qanaqa ekanligini tanishtirdim. Harakat qilib ko'ramiz, 5-chi zamonga qo'yishdi. Demak, he has just played football. U hozirgina futbol o'ynab bo'ldi. Demak, just degan so'z ishlatyapman. Just bilasiz, gapning o'rtasida yordamchi fe'ldan keyin asosiy fe'l o'rniga keladi. Play so'zimizda 3-chi shakli yo'q, shuning uchun played football bo'ldi. Direkt gapda, demak, u hozirgina futbol o'ynab bo'ldi. Endi inkor qiladigan bo'lsam, he has not played football yet. U hali futbol o'ynab bo'lgani yo'q. Demak, just so'zi direkt gapga keladi. Inkor gapga aylantirganda yet ga o'zgartiryapman. Has ga not qo'shdim, bo'lish siz gapga aylantirdim. Demak, he has so'roq gapda teskarisi bo'ladi albatta. Has he bo'ladi shunda. Has he played football yet? U hali futbol o'ynab bo'ladimi degan so'roq shaklida aylandi. Demak, so'roq gapdan yet kelishini bilyapsiz. Savol has he deb boshlangani uchun javobi ham yes he has, no he hasn't shaklida qaytarildi. Xuddi mana shu 5 ta zamonga futbol o'ynamoq degan so'z birikmasini har bittasida qanday o'zgarganini, har bir zamonda qanaqa signal so'zlar qo'yishim mumkinligini namuna sifatida berib qo'ydim. Ana endi siz Sardar often goes to the park degan gapni har bitta zamonga menga o'xshatib qo'yib ko'rishga harakat qiling. Va undan keyin qo'ya olganingizdan keyin men sizga xuddi shunday gaplar namunasini beraman. Siz ham ushbu 5 ta zamonni zamonlardagi signal so'zlarni almashtirib, har xil fe'l shakllariga qo'yib, ushbu 5 ta zamonni o'zlashtirib olishingiz uchun namuna bo'lishi mumkin bo'ladi. Sog' bo'ling, charchamang.